Xalqaro oila kuni munosabati bilan bojxona organlarida Yangi O'zbekistonning ibratli bojxonachi oilasi ko'rik-tanlovining respublika bosqichi o'tkazildi va unda eng namunali g'olib oilalar aniqlandi. Hozir shu haqda. Oilaviy qadriyatlarni mustahkamlash, milliy qadriyatlarga hurmat ruhini shakllantirish, har bir oilada sog'lom turmush tarzini targ'ib qilish hamda namunali bojxonachilar oilasini rag'batlantirish kabi maqsadda o'tkazilgan tanlov 3 bosqichda tashkil etildi. Birinchi bosqichda markaziy apparat va hududiy bojxona organlaridan 50 dan ortiq oilalar ishtirok etdi. Ikkinchi bosqichda hududiy g'oliblardan 14 ta oila ishtirokida respublika saralash bosqichi o'tkazildi. Yakuniy final bosqichida esa 3 ta oila ishtirok etdi. Qiziqarli jarayonlar va bahs-munozaraga boy tarzda o'tgan tanlovda oilalar 3 ta shart asosida bellashdi. Har bir shartlar O'zbekiston Respublikasi Oila va Xotin-qizlar qo'mitasi, Respublika Ma'naviyat ma'rifat markazi va O'zbekiston kasaba uyushmalari federatsiyasi mutaxassislaridan iborat hakamlar hay'ati tomonidan odilona baholab borildi. Respublikamizning ajoyib bojxona qo'mitasida, hattoki bojxona institutida ham kursantlar bilan birgalikda xalqaro oila kuniga bo'lgan munosabatni ko'rdim. Quvonarlisi, mana shu yerda oilalar tanlovi o'tkazilganligi va bu tanlov o'sha sport sohasida deymizmi, o'zining kasbi sohasida deymizmi va eng quvonarlisi hatto kitobxonlik sohasida ishtirok etib, ularning chiqishlarini ko'rdim. Yakuniy natijalarga ko'ra faxrli birinchi o'rin Andijon viloyati bojxona boshqarmasi kichik inspektor kinolog Begzod Jalilov oilasiga, ikkinchi o'rin Buxoro viloyati bojxona boshqarmasi katta inspektori Ravshan Bahromov oilasiga hamda uchinchi o'rin Qoraqalpog'iston Respublikasi bojxona boshqarmasi katta inspektor tezkor navbatchisi Quvvat Saparbekov oilasiga nasib etdi. Prezidentimiz tomonidan bizga yaratilgan, bojxona organlariga yaratilgan barcha qulayliklar, shart-sharoitlar, xodimlarning ijtimoiy himoyasi, bular hammasi albatta biz va oilamiz uchun. Tadbir doirasida Bojxona instituti ansambli tomonidan konsert dasturi namoyish etildi.